Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli azizlarim, vatandoshlarim. Mana shu klinikaga davo istab keldim. Juda ko'p yillar mobaynida bavosil kasalidan qiynalib yurardim. Shu narsaning davosi uchun keldim bu joyga. Vrachlarimiz baraka topsin, yaxshi harakat qilib berishdi. Juda ko'p qiynalardim. Og'riqlar zo'r edi. Shu narsalardan xolis bo'laman deb keldim. Mana operatsiya muvaffaqiyatli o'tdi. Allohga beadad shukr. Dardlarimdan ancha forig' bo'ldim. Og'riqlar ketdi. Hozir doimiy vrach nazoratidaman. Mana shu vrachlarning xizmatlaridan juda ham minnatdorman. Reklama qilish ma'nosida emas, lekin astoydil inson xohlab kelsa, mana shu vrachlarimiz yordam berishadi. Endi ilojjon Alloh kasbkorlarga Alloh baraka bersin. O'z kasbimning ustasi ekanlar. Mana shu muolajalar paytida shu narsani sezib boryapman. Hozirgi ahvolim ancha yaxshi. Bundan keyin ham yana yaxshi bo'lib ketadi degan niyatdaman. Shu vrachimizni xizmatlaridan foydalanishingizni tavsiya qilaman. Rahmat. Yaman shekaringizga rozi bo'ling. Bitta duo qilib qo'yaman, agar mayli desanglar. Ilohim, Allohim kasbkorlaringizga Alloh baraka bersin. Xizmat qilib yurishinglarda, xalq xizmatida yurganinglarda Allohim kuch-quvvatdan ayirmasin o'zi. Nimaiki ezgu-niyatlaringlar bo'lsa, Alloh ziyodasi yetkazsin. Bizga o'xshab umra va haj ziyoratlarga borib, ibodatlarni to'la to'kis amalga oshirib, hojat maqomlariga ega bo'lmoqliklaringlar Alloh nasib ro'za aylasin. Niyatlaringlar faqatgina Allohim yaxshisini bersin Parvardigor olam. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana wa qina azabannar. Robbana ighfir li va likhwanina allazina sabaquna bil iman va la tajal fi qulubina ghillan lil ladzina amanu robbana innaka ra'ufur rahim. Robbana zidni munzilan barakan wa anta khairul munzilin. Allohumma salli va sallim va barik ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya rahmatul rahim. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarga avvalambor insonlarni anaqa tushmasin, lekin qiynalib kelgan insonlarga shunchalik yordam beryapsizlar. Alloh sizlarni boshqa mushkulotlaringlarni hal qilsin ilohim. Rahmat, salomat bo'linglar, yaxshilikni ko'rishinglar.